Ting! Assalomu alaykum akalarim, tuzumsizlar, charchamaysizlarmi? Bo'lyaptimi ishlar akalar? Nima gap? Janob 23 aloqada millionerlarim. Короче, bugun kristalni yengil ko'ramiz. Telegram kanaliga o'tib olamiz hammamiz. 322 ta bo'pmiz, короче. Ну, mingtaga harakat akalarim, mingtada sizlarni bitta dush xursand qilaman. 15 Pro Max o'zinglar esinglarda bor. Bugun, короче, Gemislarda bo'lgan kontentimizni, короче, davom ettiramiz akalarim. Kecha esinglarda bo'lsa 3200 edi. 3,5 million edi, короче, в принципе. 3,5 million edi depozitimiz. Bugun voy бля, berganini qaranglar. 8 berib yubordi ya, сука 6000 ga ko't. Короче, akalarim, 6 million 800 gacha to'xtatganmiz. O'sha joydan davom ettirib ketamiz bugun. Максимальный, короче, bugun 7 million 800 qilish niyatim bor. O'zinglar nima gap, charchamay ishlayapsizlarmi? Bugun ozgina kech qoldim video qo'yishga to'g'risi. Только hayot kayfdan iborat bo'lib ketyapti. Ochig'ini aytganda. Bugun, короче, kristalda sayr qilamiz. O'xshasa o'xshadi, o'xshamasa boshqalar kontur, boshqa kontura deyman, a, блядь, boshqa o'yinlarni ko'ramiz yengil. Потерять bermasa сразу блядь, berib yuboryapti-yu. Stavkani ko'tarmoqchi bo'lyapman, lekin berib yuboryapti. Xo'p, блин, beradigan holat kelib qoldim buni, чё-то. Qaranglar endi. Ko'taraman, нихуя bermaydi. Гандон. Фиолетовый ishlamaydi-da, сука. Красный, блядь, qaranglar. Чё-то yaxshi berib yuboryapti. Потерять beradigan odati bor-da. Давай, bo'q rang tush, tush, tush. Tushdi. Yaxshi. Нормально. Fiolet ham ishlab yuborish kerak edi, lekin bor так. Короче, akalarim, Mo'minlentdagi kontentdan keyin mana shu kontentni boshladim. Чёткий, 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 блядь. Нормальный. 7 million. Короче, 700 ming qoldi. 700 ming qoldi. Давай, хуйсini bosaveraychi shundan. Voy, молодец, yaxshi. Ko'k, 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 голубой. Голубой ishlash kerak edi. В принципе, нормально. Mo'minlentdagi kontent akalar успешно bo'ldi. Endi har safar aytish keragi yo'q. Endi buni 50 millionga ko'tarmoqchi bo'lyapman. Kristalda yoki boshqa o'yinlarda harakat qilaman iloji boricha. 7 million. Так, 800 ming qoldi-da. Bitta ko'tarib ko'raychi qani. Ko't qiladi ko'targandan keyin, сука. Tushirasan, hozir berishni boshlaydi гандон. Yo'q-da, hech nima. Ko'k tushib bersa ishlab ketadi. Yaxshi. Nima bor yana? Yo'q, ничего. 2 marta потерять bermasincha bitta ko'taraman. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. O'ta vahshiyona o'ynab yuboraman-da, onasini emsin boru. Фиолетовый, чётко ishlab berdi фиолетовый. Нормальный, блядь. Красный ham ishlab yuborish kerak mana shu joyiga boru. Havo rang. Havo rang ishladi. Yaxshi. Yashil, yashil tushib ber, блядь. 500 ming qoldi, 500 ming. Красный bilan buzilib ketdi, красный. Qizil buzilib ketdi, onangni yur. Фиолетовый. Ishlamadi. Нормально, bo'q rang ishlab ketdi. Фиолетовый ana endi ishladi, ko'k. Ko'k, ko'k, ko'k bitta qo'shmatda, блядь, isqirt tepadan. Voy, блядь, ko'taraman bo'ldi bundan keyin. 192 ming qani ketdik. Давай, ber, ko'k tushib ber, ko'k tushib ber, ko'k tushib ber. Tepalar bilan ishlab ketasan, ko'k, yaxshi. Yashil endi, блядь, yashil ishlash невероятно edi o'zi. Yana bitta bosaymi? Mayli, qo'ysin. Yaxshi, нормально. Yana, yana nimadir ishlab yubor. Yaxshi. 7 million 100 tushiraman bo'ldi. Sekin ko'tarib ketaveraman. 3 ta 3 ta aylantirib ko'tarib ketaveraman endi. Voy, 1.9. Нормально, блядь. Красный ishlaydi. Yana nima bor? Yo'q, hech nima. Ko'taramiz 48 ming. Красный. Ебать, блядь. Yo, tillalarni ham qo'shmayapti-da bu gandon. Nima bor? Hech narsa yo'q, блядь. Havorang ishladi 03. Красный нихуя ishlamaydi. Yaxshi, в принципе, нормально. Yana o'qiyapmiz u, блядь. 96 ming qilib ko'raylik, qani, nima bo'lsa bo'ldi. Qo'rqqanni qo'li sinsin, нахуй. Ko'taraman yana. Нормально, нормально. Yaxshi, блядь. Yana, yana что-нибудь ishlavor, блядь. Ishlash kerak edi-da, сука, nimadir. 192 ming, qani 10 berib yubor, bitta 10 berib yubor, блядь. Yashil, yaxshi ishladi. Bu rang ishlamaydi. Nima bor yana? Yo'q-da hech nima, сука. Фиолетовый tushib ber, фиолетовый. 2x yaxshi. Yo'q, bo'ldi. Oxirgi bosishim. Блядь, yana bosib qo'ydim-da. To'ymaydi-da, akalarim, odamzod to'ymaydi, onasini emsin. 6 milliongacha risk qilay bo'pti endi shunda. Kristal nargisiga o'tamiz, boshqachasiga o'tamiz kristalni. 6 million risk qilay bo'ldi. Oxirgi aylantirishim. Yaxshi berib yuboryapti, нормально. Oxirgisi bo'ldi. Yaxshi, блядь, beradigan holat kelib qoldimikin, a? Device olib chiqib qo'yyapti yana. Yo'q, не повезло. Ber bir o'nlarni ko'raylik, блядь. Yuzini ham ko'rsatmayapsan o'nda, сука. Uf. Voy, блядь, shu yomonda, блядь. Katta risk ko'raman-da men borib. Vahshiyona harakatlar bilan o'ynayveraman-da. Нормально. Ikkita bermasin, bitta ko'tarib uraman bo'ldi. Bo'ldi, давай. 192 mingga ketdik, go. Voy, сука. Go, давай. Yashil to'lib tushib ber tepadan, блядь. Yo'q, не успешно. Нифига себе, блядь. Kam summalarda anaqa qilib ishlatib yubordimda, zo'r-zo'r xlarni bor-u. Beradigan xonasini kam xlar kam summada ishlatib yubordim. 1.9 ketdi, ketdi. Tush, tush, yana что-нибудь ishla. Капец, блядь. Voy, сука, oqqizyapti u. Yaxshi, yaxshi, блядь. Нормально. Yana ishlab ketishi mumkin. Yaxshi. Yana, yana, yana что-нибудь ishla, блядь. Yana bitta ishlab berish kerak edi-da, сука. Красный. Voy, блядь, qaranglar, блядь. Tushirganda beradi 12sini нахуй. Voy, сука. 48 ming ushlamaymanmi хотя бы, блядь. Yashil, yashil, yashil. Блядь, yashil tushmadi-da, сука. Гандон, блядь. Hech oldiga yurolmayapmiz ya, akalarim. Voy, 10 ushlaganini qaranglar. Хуёвый summaga ushladi 10 ni, блядь. Фиолетовый нихуя ishlamaydi. Endi xato 96 ming. Давай, давай. Bo'q rang ishla. Fiolet yetmay qoldi. Ko'tarib ketaveraman endi onasini desa. 2x 2x qilib ko'tarib ketaveraman endi. Voy. Vau, bo'lyapti akalarim. Layklar bosib qo'yamiz akalar, har kuni Gamesdan video chiqadi mana shu kanalga. Ko'taraman yana. Yashil tushib ber to'lib. Блять. Красный ni qaranglar. Красный ni qaranglar, блядь. Красный ni qaranglar, нахуй. Voy, блин. Yo'q ish nima. Qizil buzilib ketdi уже, блядь. Qizil o'ynaydi endi mana. Yashil bor. Yana, yana, yana. Короче, kristal narisiga o'tamiz akalarim, bo'lmadi bu. Bizni ko'kartirmadi. Bu bizni ko'kartirmadi, нихуя. Yashil qo'shib yuborasanmi? Cho'zishni yomon ko'raman o'zi akalarim o'yinda, to'g'risida. O'ta yomon ko'raman cho'zishni. 1.3 berdi, yaxshi. 1.8. Так. 1.6 нормально. Qizil tashlab yubor, блядь. Что нормально beryapti. Bitta ko'tarib qo'ychi qani. Bermaydi endi mana. Ko'tarasan bermaydigandan. Ay, ko't. Bo'q rang ishladi. Qizil ham ishladi, нормально. Yana, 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 yana qizil tasha, qizil tasha, qizil tasha, блядь. Yaxshi. Фиолетовый. Фиолетовый, блядь. O'ynadi фиолетовый. Нормальный, блядь. Yashil ham o'ynab ketdi, сука. Havorang ham o'ynaydi. Voy, бля, bitta yetmay qoldi havorangga, сука. 4x, 4x, блядь. Yaxshi. Bal qiladida mana shunaqa xabarlar kelib bor. Давай, 1 million ishlaylik bo'ldi. 900 ming ishlaylik bo'ldi. Chiqib ketamiz. 900 ming ishlaylik bo'ldi, chiqib ketamiz. Yaxshi, блядь. 8x. 7 million 800 ming. 1 millionga ko'paydi bugun akalarim, короче. Bitta aylantirib qo'yay. Irmiga deydi. Akalar bo'ldi, hadeb omad kelavermaydi. Yaxshi, bugun нормальный. Bugun kontentimiz shu edi. 1 millionga bugun ko'paytirdik pulni. Kristalni o'zida chiqmagan holatda. Akalarim, Telegram kanaliga o'tib qo'yamiz hammamiz bitta-bitta. Gaplashamiz akalarim, sog' bo'linglar. Bugunga 1 million прибыль yetadi. Shunaqa qilib 1 million 1 million qilib 50 millionga ochib olamiz akalarim. Kecha 3,5 millionni 6 million 800 ming qildik. Bugun 1 millionga ko'paytirdik. Bo'ldi, всё, nima kerak bizga нахуй? Bir kunda 1 million прибыль yomon emas. Streamda ham ko'ramiz u akalarim. Ko'rishamiz akalar. Mana shu Games kanali obuna bo'lib qo'yamiz. Sog' salomat bo'lasizlar. Gaplashamiz, короче.